Yo'q, hammaga nomi rajalar, sizlar bilan ayxonma. Bugungi videomizda biz sizlar bilan oxirgi so'nggi paytlardagi umumiy UFC eng qaynoq xabarlarini muhokama qilamiz va shuningdek bizni bugun juda ham qiziqarli jang kutmoqda. Xabarlar boshlashdan oldin bir ajoyib, juda ham qiziqarli xabardan boshlamoqchiman. Ya'ni Dana White o'zini boks biznesida ham sinab ko'rmoqchi. Mana kechagina mana shu haqida xabar berdi. Eshitdinglar nima dedi? Tez orada sizlarni muhim yangiliklar bilan xabardor qilaman. Buni aytish uchun menga izn bering. Agar meni yaqindan bilsangiz, hech qachon ko'zim yetmagan ishga qo'l urmayman. Biz allaqachon boks yo'nalishida nimadir qilishni o'ylab yuribmiz. Bunga oz qoldi. Hey, come on. Move it. You want, I like this seat. I like it better. Bu nima bo'lgan taqdirda ham do'stlar, Dana White'dan nimadir kutamiz. Men bu oxirgi shoulari yaxshi ketmayapti hozircha, ya'ni shapaloqlar, yuziga urishlar. O'ylaymizki, boks qanaqadir bir muvaffaqiyat olib keladi. Ko'ramiz, yangiliklardan xabardor bo'lib turamiz. Bugun kechga Toshkent kechki vaqti bilan 9:00 dan so'ng, 21:00 dan so'ng, demak, Mahmud Murodov Scott Askin degan jangchi bilan jang o'tkazadi. To'g'risi, UFC'dan keyin ketgandan keyin birinchi uni ilk bor jangi. Va sizlar qayerda ko'rayotgan deb savollardan bermaslik uchun de hammasi Telegramda bo'ladi. Kommentariyada, opisaniyada Telegramga o'tamiz va o'sha yerda tomosha qilamiz. Chexiyada, demak, Octagon MMA 61 turniri bo'lib o'tar ekan, mana shu turnirda mana bu jangchilar ham boshqa umuman janglar ham bo'lib o'tadi albatta. A bizga eng qiziqarlisi esa balet qiladigan albatta Mahmud Murodov. Siz nima deb o'ylaysiz? UFC'dan ketgandan keyin Mahmud Murodov o'sdimi va bu raqibini qandoq usulda g'alaba, ya'ni mag'lub etadi? Kommentariyada yozinglar. Meni fikrim bo'yicha texnikasi nokaut bo'ladi. Mahmud Murodovning baribir tajribasi sal kuchliroq. Hozirgi payt Askindan ko'ra uchun menda shunaqa fikrlar. Biz bu yilni dahshat janglar bilan yakunlayotganmiz do'stlar. Ayubxon promokodini havola orqali, kommentariyada havola bor, kirib Ayubxon promokodini yozib katta bonusga ega bo'lamiz va mana bu janglardan quruq qolib ketmaymiz, katta soqqa qilib olishimiz mumkin. Omadimizni sinab ko'ramiz. Kommentariyada havolalar, Ayubxon promokodini kirgizamiz. 6,5 million so'mga ega bo'lamiz, hammalarga omad. Kecha oqshom yana bitta bilasizmi UFC jangchimiz bor. Bu Ramazon Temirov yaqin orada kontrakt tuzgan UFC bilan. Bu haqida biz sizlar bilan gaplasha olmadik, chunki to'g'risi yo'q bo'ldi. Lekin mana vizani ham qo'lga kiritdi va oktyabrni boshlarida uje Ramazon Temirov birinchi debyutini UFC da o'tkazadi. 13 oktyabr kuni AQShda UFC Fight Nights turnirida CJ Vargaraga qarshi jang o'tkazadi Ramazon. Shuning uchun welcome to UFC, Ramazon Temirovga omad tilab qolamiz. Uni jangini xudo xohlasa harakat qilamiz. Mana shu joyda jonli efirlarda tomosha qilishga. O'ylaymanki, qiziqarli bo'ladi. Boks assotsiatsiyasi WBA, demak, hamyurtimiz Shahram G'iyosovga kamar uchun jang bermoqda. Ya'ni uje berdi ham desa bo'laveradi. Ayni paytda litvalik WBA kamar sohibi Eimantas degan jangchi hisoblanadi, yarim o'rta vaznda va hozircha majburiy da'vogar Shahram G'iyosov bo'lib turibdi. Shuning uchun mana shu yaqin orada ularni jangi bo'lish ehtimoli juda ham katta. Shuning uchun bu xabarni ham aytishim kerak edi sizlarga. Eimantas litvalik jangchi haqida ham ozgina ma'lumot beraman. Bar bo'lajak raqibi G'iyosovni, demak, 15 ta jang o'tkazgan, hammasida g'alaba qozongan. 9 ta jangini muddatdan oldin yakunlagan. Shuning uchun o'ziga yarasha darajasi bor. O'shanga bu jangni kutib qolamiz. Sanalarini albatta aniqlansa, birinchi bo'lib menni eshitasizlar bari. Bu yilni qana qilib chiroyli tugatish mumkin Ayubxon desiz, UFC bo'yicha men aytgan bo'lardim, UFC 308 turniri deb, chunki UFC 308 turnirida shu darajada dahshat janglar bor. Max Holloway Topuriyani jangi, Nursultonni jangi, Hamzatni jangi, biroz haligi nima deydi, butun qahramonlar haligi mustitili birlashganda bir paytlar hammamiz hayron qolganmiz, xuddi shunaqa deyarli. Shuning uchun UFC 308 ga rasmiy posterlar aniqlandi va bilasizlar qanaqa janglar bo'ladi va mana shu 3 ta jangdan topovi jang, uchalasi ham dahshat jang, qaysi birini ko'proq kutmoqdasiz? Kommentariyada yozamiz do'stlar.
va o'shanga qarab xudo xolisa tahlillar, taxminlar qilishni boshlaymiz. Oktyabrning oxirida UFC 308 turnirini 26-oktyabrda tomosha qilamiz. Shunaqa. Sizlar bilan xon bo'ldi. Shunaqa video o'ylaymanki yoqqan bo'lsa like va kommentariy yozamiz. Shuningdek, Telegramga o'tamiz. Telegram siloji yo'q. Hammalarga chao.